G'ard aka, tushadigan qo'zlari bu. Nima deyapti? Bu gap bu. Basharasi nima haq kesdi, basharasi bizini kesdi. Basharaman. Bashara вообще bo'lib ketdi. Ha, mana bu oyog'i qarang, aka. Sal orqadan endi. Desa degan o'zi qo'y tanlashni bilmaydi. Dahshat a? La havla va la quvvata illa. Lekin anaqada narginda Najibulongda yo'qol bo'ladi, aka bu. Yo'qolligi bor-u. Endi yoshi yo'qol bu. Bu yo'q, bu bor bir oylikmi bu? 1 oy 25 kun bo'ldi bu. Pastga tushiring endi. Past tushib, ushlab turib, past tushirib. Hı. Orqa yon qarasangiz, orqa. Ha, ha. Sal yonga qarab turing, endi ko'tini yaxshi ushlab. Inshaalloh. Ha, billahi. Bashir rosa kishilashib ketgan lekin. Ha. Серьезно bashara bo'lib ketdi. Alloh bizga ham nasib qilsin. Bir xil qo'zilarni dumbasi shash bo'ladi-da, ko'plar ko'tini olmaydi. Buni любой tarafidan og'ridi. Kallasidan og'ridi. Yo'q, to'g'ri aytyapti. To'g'ri aytyapti. Ha. Yarim qo'zini qatida nosozlik bo'lsa o'sha yerdan olmaydi-da. Buni to'liq uyda og'rasida. Dimmasini oshirish shart emas-da. Oldin to'giringda. Oyog'ini past istaganini ko'ryapsizmi? Qaranglar. Qo'yib yuboring endi onasini oldiga.